Al amir kishi o'ziga ergashganlarni qiyinchiliklarida ularga sherik bo'lishligi kerak buni qayerdan oldik mana badrga ketishda rasululloh sollallohu alayhi vassallam sahobalar bilan almashib tuyada minib ketardilar har uch kishi bir tuyaga minaredi shu jumladan rasululloh sollallohu alayhi vassallam ham uch kishi bo'lib ba'zilar esa to'rt kishi bo'lib bir tuyani almashib almashib minardilar hatoki raslulloh sheriklari u kishiga siz minavering biz piyoda ketaveramiz deb taklif qilganlarida ham rasululloh sallallohu alayhi vassallam uni qabul qilmaganlar sizlar mendan ko'ra yurishga kuchli emassizlar deganlar va men ham ajrdan behojat emasman deganlar demak amir odam jamoatdan shunaqa qiyinchiliklarda o'zi ishtirok etishi kerak buni mana masjidna qurishda ham ko'rdik o'zlari tuproq tashiganlar rasululloh sallallohu alayhi vasallam xuddi shunday handaq g'azotida toshlarni o'zlari endi kuraklar bilan urib sindirib o'zlari qazganlar va hokazo buni misollari ko'p ya'ni va janglarda yani. mana badr jangida ham aytdik birinchi safda rasululloh sallallohu alayhi vasallam ishtirok etganlar yani, sahobalar jang qattiqlashsa rasulullohni orqalariga o'tardik panalariga deyishgan yani, sahobalardan bunga misol qarasak mana umar roziyallohu anhu amul majoa yilida ya'ni ocharchilik yilida musulmonlarga tushgan tangchilikka o'zlari sherik bo'lganlar yani xalifaman men yesam bo'ladi deb yeyvermaganlar qorinlari hattoki ochlikdan g'urullarkan umar roziyallohu anhuni shunda qorinlariga qarab aytganlar qorqiri avati sen qurqur qilasanmi qur qurqur qilmaysanmi qur musulmonlarni bolalari to'ymaguncha to'ymaysan deganlar yani xalifa odam aytgan gaplari aslia endi qaysi birini to'ydiraman uni desa bo'ladiyu yani ocharchilik uni ustiga ollohni balosi endi u umar roziyallohu anhuni aybi emas ya'ni yeb yotganlaridan bo'lgani yo'q nima bo'lgan taqdirda ham demak musulmonlarga tushgan qiyinchiliklarga boshliqlar ana shunaqa sherik bo'lishligi kerak bu endi davlat boshliqlari demayapmiz faqat diniy boshliqlar ham ya'ni masalan olimlar ahli ilmlar da'vatchilar ular ham o'sha musulmonlarga o'xshab qiynalish kerak musulmonlar agar qiynalsa chunki ular o'rnak odamlarga masalan sabrdan da'vat qilamiz o'zimiz sabr qilgan bo'lsak keyin u ta'sir qiladida xuddi shunday odamlar bizni sabr qilganimizni ko'rsagina u ta'sir qiladida odamlarga odamlarga o'zimiz haligi hamma holatda maishatda o'tirib odamlarga sabr qilinglar deyish bu yoqmaydi bugungi kunda mana shuni ahvolini ko'ryapsizu hokimlar chiqib olib qorin qo'yib olgan kamroq de deyapti kamroq go'sht yeyish kerakda deyapti endi o'zi qilami shu gapga amal ko'ryapsizmi odamlar qanaqa nafratlanyapti bunaqa odamdan endi bo'lmasam u hali bir diniy odam emas u dunyoviy odam endi bu narsani diniy odam qilsa dinga nafrat bo'ladi odamlarda ey mana o'rgildi mana dindorlaringdan deb shuning uchun ham mana boshliqlar bu narsaga e'tibor qilish kerak keyingisi bir ming bir yuz elliginchi foyda da'vat dushmanlari tinimsiz da'vatga urishar ekan va odamlarni da da'vatdan to'sar ekan mana biz abu sufyonni aytdik qurayshni qo'zg'olonga chorladi karvonni qutqaringlar dedi musulmonlardan lekin keyinchalik bu talabini abu sufyon qaytarib oldi quyoshdan qurayshdan e, bo'ldi biz qutuldik obora bo'lib kelib o'tirmanglar bekorga ya'ni xarajat qilib deb abu sufyon qurayshni tinchlantirdi lekin asl maqsad qurashda baribir bir bahona topib o'tirish bo'lgan ekan qarang mana ya'ni nimani bahona qilib bo'lsa ham shu musulmonlar bilan urushish maqsadi bo'lgan ekan ana shu uchun kibr otiga minib olib abu sufyon bo'ldi kerak emas deyishiga qaramay kelishdi mana badrga ha ularni boshlig'i abu jahl edi o'z nomidan abu jahl u jaholat otasi ya'ni ana yani, o'sha jaholat otalari haligacha bor mana ana o'sha jaholat otalari shuni bilingki o'sha kufr millatlarini halok qiladi ular bu musulmonlarga xush xabarki kufrni boshiga jaholatlar ota bo'lib olishi misol tarzda aytsak o'zimizni mana o'ttiz yillik yaqin tariximizni qarang haqiqiy bitta jaholat otasi bor edi haligacha johillar otam deb yuradi o'sha masalan ana shu odam boshliq bo'lib kelib olgan jaholatni otasi ko'rdingizki mana qarang qanday qilib dinga o'zi istamagan holatida manfaat berdi yani, o'tgan darsda buni tushuntirdik hammani qiynadi hammani ahli ilm qildi hammani qiynadi hammani mijohid qildi mana odamlarni dinga chanqoq qilib berdi xolos hech islomga zarar berolgani yo'q boshqa bugungi kunda suriyani qarang mana hamma davlatlar atrofdan o'sha yerda urushni to'xtataylik desa bir jaholat otasi bor katta o'sha yerdagi mana bashshor Yok, datmemiz, oh, genligi, u yo'q urushni to'xtatmaymiz oxirigacha biz urushamiz deb tentaklik qilib ha yaxshi bunaqa tentaklik qilganligi musulmonlarni foydasiga bo'ladi ana shunaqangi jaholat otalarini olloh bosh qilib qo'yadi kufr millatlariga qarabsizki bular mana shunaqangi kufr millatlarini ya'ni shu kufr tuzumlarni demoqchiman kufr tuzumlarni halok qiladi ular boshiga yetadi ana bu kibr bilan chiqdi abu, abu sfyoni talabini rad qilgan ya'ni qaytmaymiz biz degan u o'ylaganki biz harakatlansak chiqsak ha, bunda hozir bir fursat bor quvvatimizni ko'rsatib musulmonlarni qo'rqitib qo'yishga keyin odamlarni musulmonlar da'vatidan to'samiz shunda ya'ni qo'rqadi keyin deb ana shu maqsadda chiqqan irhobda sha haqiqiy terroristlik ya'ni chunki islom da'vatini dushmanlari ularni hech ko'zi quvnamaydi ularni hech xotiri jam bo'lmaydi illo islom da'vatini yo'q qilsagina va da'vatchilarni yo'q qilsagina ular xotirjam da bo'ladi shuning uchun ham aytyaptilarki da'vatchilar va musulmon jamoatlar tushunish kerak bo'lgan oddiy bir haqiqat bor bugun bu haqiqatki hamma yaxshi bilib olishi kerak attaayu shu silmiy degan gap yo'q attaayu shu silmiy degani tinchgina yashash kelishib bo'lishi mumkin emas narsa ya'ni islom bilan kufr o'rtasida tinchgina kelishib yashash bo'lishi emas narsa bo'lsa ha? ham bir necha yilga cho'ziladi u masalan xudaybi sulhini qarang bir yildan oshmadi shundoq kelishishdi kofirlar o'zlari rozi bo'lib lekin o'zlari birinchi bo'lib buzib qo'ygan yoki mana qiyomatdan avval ham rasululoh sallohalayhi vasallam bashorat berganlar solihuna rum sulhan rum bilan tinchlik kelishuvi bitim qilasizlar musulmonlar bilan kofirlar ya'ni lekin hech qancha o'tmay ular buzadi rum xiyonat qiladi deganlar mana shuni bugungi kunda mana o'sha saroy mullalari tushunmaydi va shularni gapiga aldanayotgan bechora musulmonlar tushunmaydi axir tinchgina kelishib yashasa bo'ladiku deydi bo'lmaydida de de, kelishib yashash imkoni yo'q u narsani ular baribir buzadi uni mana bugungi kunda ham xuddi shunday shomda mujohidlarni ayblaydi de qarang sizlarni deb deydi jihod bo'lyapti deydi ya'ni urush bo'lyapti deydi sizlarni edib de bomba tashlayapti deydi kofirlar xuddiki ular hozir taslim bo'li bersa hammasi yaxshi bo'lib ketadi ana shu nodonlarni bu parosatsiz gapini qanaqangi bir ahmoqona gap ekanligini alloh taolo taqdirlar bilan ko'rsatib berdi hozir mana shu salom mulalar aytgandek mana Jayshul jayshulhur toifalaridan bir toifalar taslim bo'lib berdi qarang bashor hukumatiga ha bo'ldi shuncha sakkiz yildan buron urushdik na biz yutdik na sizlar yutdinglar quruq vatan vayron bo'ldi kelinglar kelishaylik dedida de, hamma qurollarini topshirib jashilhurlar ya'ni o'sha birinchi bo'lib chiqqan o'sha bashorga muxolif bo'lib chiqqan ya'ni armiya ya'ni taslim bo'lib berdi hammasini shunday qurollarni yig'ishtirib oldida u qurollar qarasangiz hozir ha, rusiyani muzeyida turibdi putin tomosha qilib yuribdi qurollarni qarasangiz mana endi u odamlarni bo'lsa bir oy qo'yib berdi ikki oy qo'yib berdida katta kattalarni otib otib ketdi bashar hukumatini o'zi u kelishuvga rozi bo'lganlardi ya'ni taslim bo'lib hamma narsani qaytarib bergan kichkinalarini bo'lsa ushlab qamayapti haligacha yuzlab minglab odamlarni qamab tashladi xoyinlar ular xoyinlarni qamayapti mana ko'ryapsizmi shuning uchun ham olloh ko'rsatyaptiki taqdir bilan bu ahmoqlarga taslim bo'lsangiz ham baribir sizdan rozi bo'lmaydi shuni insonlar yaxshi tushunishi kerak attsiliy ya'ni tinchgina kelishib ish qilsa bo'ladiku urushish kerak faqat degan narsa sen urushmasang ham ular urushadi hech qachon qo'yib bermaydi ya'ni davat bilan va botil o'rtasida va botil ahli o'rtasida hech qachon tinchgina yashaylik degan gap u iddao xolos deyapti u vahm ya'ni hayol xom hayol u bunga da'vatchilar islomga chaqirayotgan odamlar va musulmonlar aldanib qolmasliklari kerak va dushmanlarni unaqangi qopqoniga tushmaslik kerak deyapti ajoyib odam shayx abdulkarim zaydan shu ha, narsalarni u kishi tushunib yetgan odam mayli mayli masalan qanchalik baribir u kishida ham unaqangi haligi da'vatdi da, siyosatida boshqa edi degan gaplar bo'lgan bo'lsa bu ham lekin mana shu gaplari u kishini qolgan hamma gaplarini yuborishga arziydi katta bir siyosatni tushunganlar hech qachon da'vatchi odam tinchgina yashab u bilan ish qilaylik degan gap bo'lmaydi hech qachon dushman bilan ya'ni ha endi odamlar hozir shuning uchun ham ko'zni ochish kerakda qarang dunyoni narigi chekkasida tish tirnog'i bilan islomga qarshi kurashib yotgan masalan bir davlat qanday qilib o'z ichida muftiylar ahli ilmlarga faoliyat olib borishligiga qo'yib beradi misol tarzida aytamiz rusiyani qarang tish tirnog'i bilan islomga qarshi kurashyapti şey mana suriyada boshqa joyda nafaqat suriyada libiyaga kirib olgan aytyapmiz misrga kirib olgan boshqa yana joylarni egallab olgan endi qanday qilib shu davlat o'zini ichida muftiylarga ana shunga o'xshagan domlalarga islomni o'rgatgani qo'yib beradi qanday qilib qo'yib beradi u nimaga mun yerda millat millat sarflab urishyapti şey bo'lmasa qo'yib bera hech qachon shung uchun ularni unaqangi qopqoniga tushib aldanmaslik kerak endi qo'yib berganlari bo'lsa demak kim bo'ladi uni o'zini roziligidan o'tganlari bo'ladi ya'ni o'sha dushmanni rozi qilgan odamlargagina qo'yib beradi keyingi foyda bir ming bir yuz ellik birinchi foyda dushman bilan da'vat dushmanlar o'rtasida da'vatchilar bilan dushmanlar o'rtasida to'qnashuv bo'lishligi lobut agar da'vatchilar shunga muhtoj bo'lib qolsa yani iloji yo'q uni aylanib o'tib bo'lmaydi ya'ni da'vat to'qnashuvsiz bo'lmas ekan uni biz istamasak ham olloh istaydi ekan buni qayerdan oldik badrda mana qarang sahobalar to'qnashishni istamayapti kofirlar bilan tinchgina karvonni uraylik qaytaylik deyaptilar lekin ular istamasalarda olloh istar ekan baribir sizlar qiyinchiligi tikani yo'q'edi sizlarga bo'lishini istaysizlar olloh esa haqni haq botilni haq, botil qilishni istaydi dedi demak olloh baribir to'qnashtiradi to'qnashmayman desangiz ham baribir to'qnashtiradi bu mavzuni o'rnida sharhladik shuning uchun ham buni tafsilotiga kirishib o'tirishimizni hojati yo'q endi bir narsani tushunishimiz kerak aslida biz dushmandan nimani istaymiz shuni bilaylik biz dushmandan nimani istaymiz bu narsaga muso alayhissalomn qissasi javob muso alayhissalom fir'avnga borib da'vat qilganda nimani da'vat qilganlar nimani talab qilganlar birinchi talab an arsil bani isroil birinchi talab ana shu bani isroilni qo'yib bor biz bilan azob berma ularga ollohni bandalariga demak birinchi talab nima edi xalqni o'z holiga qo'y da'vatchilar mana shuni talab qiladi tovutlardan ikkinchi talab ollohga ibodat qil yoki aksini aytsak to'g'riroq bo'ladi birinchi o'ringa ollohga ibodat qo'y allohga ibodat qil shuni qo'yaylik birinchi o'ringa chunki ollohga ibodat qilish birinchi darajadagi narsa bu bunga dalil masalan muso alayhissalom firavnga dedilar nima deysan men seni robbingga yo'llasam sen poklansang ollohdan qo'rqsang birinchi talab da'vatchilarniki ana shu demak da'vatga iymon keltiringlar amal qilinglar ho'p aytaylik bu bo'lmasa ular unga amal qilmasa mayli o'zini ishi o'zi javob beradi ollohni oldida ikkinchi talabga o'tamiz endi bu ikkinchi talab nima ho'p bilganingni qil iymon keltirmasang iymon keltirma o'lib ket kofir bo'lib jahannamga ketasan lekin xalqni o'z holiga qo'yish bo'lmasa yuqoridagi oyatda aytganimizdek mana bani isroil muso alayhissalom shuni talab qilgan fir'avndan ho'p mayli o'lib ket nima qilsang qil o'zing javob berasan lekin arsilmadi bani isroil deganlar qo'yib yubor bizni bani isroil bilan azob berma ularga deganlar yo'q ko'rdingizmi ikkalasiga ham rozi bo'lmagan bu tog'ut na ollohga iymon keltirgan na bani isroilni qo'yib yuborgan olloh balo bilan tutgach firavnni har xil balolar haligi tufon balosi chigitka balosi qurbaqa balosi bit balosi keldiku firavn har doim kelib aytardi fir'avn hamtovoqlari bilan anna agarda bizdan ana shu baloni artsang la la va nursilanna bani isroil mayli senga iymon ham keltiramiz va bani isroil sen bilan qo'yib ham yuboramiz deyishardi ko'ryapsizmi qarang nechta talab bo'lgan ekan tog'utdan ikkita talab bo'lgan ekan birinchisi nima la iymon ikkinchisi la nursilanna xalqni qo'yib yuborish o'z holiga boshga balo kelgandan keyin firavn dodlab yuborgan mayli aytganingni qilaman degan demak nimani talab qilgan muso alayhissalom yuqorida ikkita talabni birinchisi iymon ikkinchisi xalqni qo'yib yuborish o'z holiga o'z holiga deganda hamma harom harishini qilaversin demayapman men ollohni diniga amal qilishiga o'z holiga qo'yish endi hech qachon to'utlar bunga amal qilmaskanlei firavn ham xuddi shu va'dalarni berganda keyin muso alayhissalom allohga duo qilib fir'avndan balolarni artsalar yana bilganidan qolmagan na iymon keltirgan na bani an oxiri halok bo'ldi mana hozir ham xuddi shunday o'zi ham iymon keltirmaydi hech qachon bu tog'utlar va hech qachon xalqni ham o'z qo'liga qo'yib bermaydi bir qiziq narsa borki bugungi kunda dushman shu narsani tushunib yetyapti qarang kofirlar ya'ni kofirlar deganda kofirlarni ichidagi xalqlar deyapman tushunib yetyapti hech qachon bu hukumatlar <laughs> odamlarni o'z holiga qo'yib bermasligini lekin nima bo'lgan bizni musulmonlar haligacha tushunmaydi haligacha bu prezidentlarni haligi xalifa qilib ularni boshiga ko'tarib ana shunaqangi xom hayol qilib yuradi bechoralar dushman tushunyapti deganimiz masalan qarasangiz xitoyda xitoyliklar hukumatga qarshi namoyish qildi to'g'rimi nima qilyapsan mana uyg'urlarni azob berib deb xitoylik kofirlar musulmonlar emas xuddi shunday roiy rossiyada qarang mana putinga qarshi qancha namoyish qilishdi jonga tegding deb yoki amerikada mana qarang trampni qancha yomonlab yotishibdi amerikaliklarni o'zlari uni muxolif nomzodlari hattoki unga muxolif bo'lib nomzodlikka qo'ygan katta katta millionerlar bugun ochiq aytyapti qarang bu yer russiya emas diktatorlik qiladigan sen deyapti qarang kofirlar nomzodlikka qo'ygan prezidentlikka nomzodini qo'ygan kofirlar katta katta milleerlar aytyapti trampga qarab sen mas, digen, Amerikan, geci, ce, ki, bu yer rusiya emas egallab oladigan amerikani boshidan oxirigacha o'lguningcha deyapti yoki bu xitoy yok emas bu yoki shimoliy koreya emas bu diktatorlik qilinadigan bizda demokratiya bor qo'y o'z holimizga deyapti kofirlar tushunyapti qarang bu prezidentlar odamlarni o'z holiga qo'ymaydi hech qachon yani bizni musulmonlar haligacha yaxshi gumon qilish kerak sen qayerdan bilasan qalbini qayerdan bilasan deydi aslida siymosidan bilish qur'onda olloh taolo buni xabar qilganku ki, munofiqlarni yani ana shu gapini ohangidan bilasan degan bu qayrdan bilasan qalbida nima borligini deb o'tiravermaydi musulmon odam hech qachon demak ana yani shu uchun ham tushunishimiz kerak dushman da'vatni o'z holiga qo'yib bermaydi kim ko'rgan kim ko'rmagan ikki ming o'n uchinchi yillarmidaollohu alam bir juda ham mavhum kichkinagina multfilm tarzida filmcha ishlab chiqarilgan kichkinagina yetti daqiqa sakkiz daqiqadan iborat e judayam g'umuz bor unda ya'ni judayam mavhumlik bor noaniq maqsadsiz bir kichkinagina multfilmga o'xshagan filmcha ishlab chiqarishgan ba'zilar aytganki uni sionistlar ishlab chiqargan degan yoki o'shalarni buyrug'i bilan ishlab chiqarilgan degan auhi o'sha filmni nomi anal maizil alif arabchada inglizchada bir balon nomi bor uni men inglizchani bilmaganim uchun bilmayman arabchada shunaqa deb nomlanadi nal o'zbekchada ma ma'nosi men o'rgatilingan echkiman degani qo'yman degani ya'ni o'shani birinchi daqiqasiga qarasangiz bitta da echki bunday qafasni ichidan boshini chiqaradi qarasa echki uni reshetka bilan o'rab qo'yishibdi keyin prezidentlarni ko'rsatadi orqada ana shunaqangi noaniq noaniq no, no, kadrlar bor ha endi mana shuni ishlab chiqargan odamlar u kofirlar o'zlari aytganda bu filmdan maqsad mana o'rgatilingan ichki u xalq u keyin orqada shunin uchun prezidentlarni ko'rsatadi keyin prezidentlarni o'ynatib turgan tepada qo'lni ko'rsatadi prezidentlarni o'ynatib turgan orqada qora kuchlar bor ularni olib keladi prezidentlarni prezidentlarni yo'qotadi va vahokazo bo'shni yani ko'rsatgan o'shanda keyin undan keyin obamani ko'rsatgan keyin trampga ishora qilgan Yani, yani. ha? bo'lishligiga bu narsa ya'ni qadimdan reja bilan bo'lib kelyaptida amerikani prezidentlari ya'ni ularni olib kelib qo'yayotgan odamlar bor yo'qotayotgan odamlar bor xalqni bo'lsa o'shanda qisqasi aytganki bunday qafasni ichidan ichki boshini chiqaradi qarasa hutka bilan o'rab qo'yilgan chiqaman deydi harakat qila olmaydi keyin oxiri taslim bo'ladi bu xalqni misoli degan ya'ni sen ey xalq qurshalgansan sen o'rgatilingan echki bo'lishlikka majbursan degan siyosat bu ya'ni nima qilmagin tipirchilamagin marimagin sen qafasdasan qo'yib yuborilmaysan sen ana yani shu uchun anal maizil al alif deb nomlashgan o'sha filmni ham men o'rgatilgan ichkiman ya'ni ana shunday de, degin degani xalqqa shunaqangi buyruq bu o'rgan shu narsaga taslim bo'l o'zingni o'zing o'rgatgin men o'rgatilgan xonaki ichkiman degan yani, e'tiqodga endi aytmoqchi bo'lganim bu gapni biz u kofirlardan ya'ni dalil olmaymiz lekin aytganim kofirlar hatto tushunib yetyapti demoqchiman xalqlar o'z holiga qo'yilmagan Dini diniy tomondan deysizmi iqtisodiy tomondan deysizmi yeb yotishibdi bu hokimlar ularni endi islom o'z holiga qo'yiladimi ya'ni hamma kofirni dushmani aslida islom islom o'z holiga qo'yib qo'yiladimi yoki musulmonlar da'vatchilar nimaga bizda bechora odamlar haligacha shuni tushunmaydi ya'ni ha qayerdan bilasan us u senga nima deyapti qo'y sen indamasang indamaydi ana shu gaplar ko'pda hozir mana sen indamasang indamaydi sen boshlayapsan deydi qanday biz boshlayapmiz ular o'zi islomni kurashib yotibdiku mana esini tanigandan beri